Aydinchi, erkaklarni rom qilish uchun nechta sifatga ega bo'lish kerak? Va qanday sifatlarga? Tez-tez chatda yozib tashlanglar fikrlaringlarni. Chatda yoza olayotganlar albatta. Chatda yozolmayotganlar chat turibdi tagida. Manimcha shu videoni tagida chiqsa kerak yoki yonidami shundoq shundoq yozib tashlasanglar bo'ldi. Mana hozir ko'rayotgan narsanglar chiqyapti, yuryapti. Xuddi shuni yozib ketaverasizlar. Добавить комментарий degan joyga tushunmayotganlar. Chunki oxirgi momentlarda Google account ochgan edinglar. Yaxshi. Firuza, noilali ayol sifatida. Erkaklar bo'yicha tajribaga qizlarimizdan ko'ra ko'proq ega bo'lgan ayol sifatida nima deysiz? Yaxshi. Yaxshi, rahmat Laylo Shahnoza. Firuza indamay qo'ydilar. Firuza chiqib keturing demadim. Bu siz uchun ham foydali bo'ladi dedim. Yaxshi. Xo'p. Erkaklarni rom qilish uchun degani, ya'ni e'tiborini tortish uchun, ko'ngliga yo'l topish uchun. Faqat bitta sifatga ega bo'lishni o'zi yetarli ekan. U ham bo'lsa, muhabbat signallarini to'g'ri jo'natish va qabul qilish. Albatta, biz noverbal signallarni ham jo'natamiz. Rahmat, Feruza. Bu endi oilaviy turmushda kerak bo'ladigan narsa, biz uchrashuvda diqqatni tortish turishdagi e'tiborimiz. Muhabbat signallarini to'g'ri jo'natish va qabul qilish, to'g'ri anglash. Odatda bilib bilmasdan har xil signallarni jo'natib qo'yamiz. Balkim biz har doim muhabbat signallarimiz, qo'rquv signallarini yuborishimiz mumkin, xavotir signallarini yuborishimiz mumkin, jirkanish signallarini yuborish mumkin. Ayniqsa munosabatda o'xshamayotgan qizlar buni yaxshi tushunishadi, nima signallarni yuborishayotganini. Ana shu signallarni to'g'ri jo'natish va qabul qilish. Bizada trening o'tkazilganda qizlar aytishdiki, har bitta nimani mana shu nima deydi suhbat bilan o'zaro kommunikativ trening bo'ldi ancha muncha. Ana shunda aytishdiki, eh, uchrashuvlarda man mana shu xatolarni qilardim, shuni to'g'ri deb o'ylar edim, mana shu uchun o'xshamagan ekan, mani munosabatlarim mani yoqtirishmagan ekan degan xulosalarga kelishdi. Ancha muncha tushunishni boshlashdi o'z teriligida o'tkazishgandan keyin. Demak, bugun biz ham tushunib olamiz hozir qanaqa signallar jo'natyapmiz o'zimiz bilib bilmasdan va u tomondan ong ostida qabul qilinyapti, ongli ravishda emas albatta. Ho, buni bilish uchun eng avvalo hayvonlar muhabbati haqida gaplashsak. Nima uchun hayvonlar muhabbati? Chunki biz ham albatta, bizda ham jism bor, bizda ham tana bor va instinktlar bor. Bu jihatdan biz hayvonlardan hech qanday farq qilmaymiz. Faqat ongimiz bilangina ulardan ajralib turamiz. Hayvonlar, masalan, mushuklar muhabbati qanday bo'ladi? Endi buni balki muhabbat deb atab chiroyli qilib lirikchakinisbatayotgandirmiz, lekin ularda mana shu uchrashuv va nima deydi qanchalik meniki yoki meniki emas deb birga bo'lish imkoniyati nimaga qarab bo'ladi? Bular qayerdan bir-birini topib oladi. Hamma mushuk ham hammasini tanlab ketavermaydi. Hayvonlarda ham hamma duch kelgan bilan nima deydi tanlab duch kelganiga sevgi izhor qilib ketilmas ekan, balki ularda ham o'ziga yarasha signallar, ritualar bor ekan. Buni erinmasdan olimlar o'rganishgan ekan. Ana shu olimlar guruhini ishlarini ko'rib chiqib, bir bo'lgan yangi prezident qarasa juda katta fond ajratilib, 80 ming dollar ajratilib qo'yibdi shu fondga. 800 ming dollar, kechirasizlar, bu kichkina pul emas. Nima uchun shuncha pul Amerika prezident? Nima uchun shuncha pul? Bitta sevgini, muhabbatni, romantik muhabbatni o'rganish uchun bo'lish kerak degan ekan. Ana shunda shu prezident, yo'qotinglar bunaqangi ahmoqona narsani, bo'ladigan ishlarga sarflaymiz deganda, hech qanaqa e'tiborsiz qolgan mana shu mavzuga qaydaga hamma e'tibor qaratdi. Endi nima uchun biz muhabbatga ajratmas ekanmiz, nima uchun pul ajratilmasligi kerak ekan? Chunki aynan mana shu muhabbatni yaxshi tushunmaganimiz uchun, yaxshi bilmaganligimiz uchun balki munosabatlar barbod bo'layotgandir.
balki ajrimlar bo'layotgandir, balki yetim qolayotgandir bolalar. Demak, ularga albatta nima kerak? Biz buni bilimini yetib borishimiz kerak. Biz nimada xato qilyapmiz va buni ilmiy bilishimiz kerak degan ekan. Ana shundan keyin fan buni o'rganishga kirishdi. Qaytaga undan ham kattaroq e'tibor berildi va juda ko'p olimlar hozirgacha ham buni o'rganmoqdalar. Uni esa biz trenerlar albatta olib, psixologlar undan amaliy produksiyalar hozirgiga o'xshagan yasab sizlarga albatta taqdim etmoqdamiz. Demak, hayvonlar muhabbati. Ular agar ahamiyat bersangiz, ular qanaqa qilib bir-biriga signal beradi. Men ayolman, men erkakman degan signal bo'lishi kerakman, muhabbat uchun tayyorman degan signal berilishi kerak bo'ladi. Ya'ni boshi ochiq bo'ladigan bo'lsa, o'zida shunga xohish bo'ladigan bo'lsa, turmush qurish kerakmizmi yoki birga bo'lish kerakmizmi? Ana shunda bu signal berar ekan. Odatda bitta mushuk ikkinchi mushukni ko'rib qolganida. Masalan, urg'ochi mushuk miyov degan tovush chiqarar ekan. Erkagi ham eng avvalo kelib, undan tuklarini hurpaytirib, keyin undan keyin u ham miyov der ekan va tumchuqlari bilan bir-birini iskab qo'yar ekan. Ana shunda anglar ekan, maniki yoki maniki emas. Shunda hal bo'lar ekan, yoqdi yoki yoqmadi degan. Agar yoqqan bo'lsa o'shatda, agarda u ikkinchi tomonda ham qanaqadir bir iliqlik, qabul qilish signallari bo'ladigan bo'lsa, bu ikkita mushuk birga ketishi mumkin ekan. Aksincha bo'lsa, indamasdan, depressiyaga tushmasdan, voy nima ham yoqmadi demasdan ikki tomonga ketishar ekan. Ha, hayvonlarda hammasi osondir, balkim ortiqcha fikrlar yo'q, signallar osongina beriladi, oddiygina instinktlar, to'rttagina muammolar unchalik katta emas, biroq biz insonlardachi. Bizda dumi yo'q, bizda tuklar yo'q hurpaytiradigan, bizga yoqdi, yoqmadini har doim ham ayta olmaymiz, har doim ham tushuntira olmaymiz, bilmaymiz ham bu narsani. Xo'sh, qanday bildirishimiz mumkin? Balkim bizda hurpayadigan tuklar yo'qdir, dumlari yo'qdir, biroq bizda ko'zlar bor, qo'llar bor albatta va xatti-harakatni ko'rsatadigan jestlarimiz, mimikalarimiz bor. Bu esa faqat jest mimikalar haqida emas, mutlaqo ana shu muhabbat signallari to'laligicha muhabbat signallari haqida gaplashamiz.